Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. House Mobile'da katta assortimentda 90 dan baland bo'lgan 11 Pro Max, 11 XS Max, XS'lar katta assortiment mana ko'rishlaringiz mumkin. Va bu tomonda trading bo'lgan telefonlar, bugun ham flagman telefonlar kelgan. Hatto prixod qilarganimiz yo'q, lekin flagman telefonlar mana ko'rishingiz mumkin. Vitrinamizda to'la 2 xato, 3 xato ust bo'layotgan flagman telefonlar, A+ hammasi. Eslatib o'taman, bu smartfonlarda ideal smartfonni bittasini topish ham qiyin. Bizda esa keng assortimentda bor. Hani bo'lmasam boshladik. Men sizlarga birinchi bo'lib Vivo deb bitta ajoyib modelni taklif etaman. Orqasi shunaqangi chiroyli ishlangan, qarang, dekoratsiya haqiqiy islomiy yashil rangda ishlangan. 8256lik, yangisi 340 dollar bo'lib turibdi. Bu ham ishlamagan, SIM karta ham tushmagan. Yangi telefonni full box, zaryadni hamma yo'qlar, jihozlar bilan komplektda chiqadi. 209 dollarga taklif etaman. Juda ham arzon narxga. iPhone 15 Pro ideal holatda 755 dollarga. 15 Pro Black Titanium rangda. iPhone 13 Pro Max. Aynan shu videoni ko'rsatgan beretkanlar o'zi qimmatroq chiqqan kanalga amerikanski yangi de variantini sizlarga. Xo'p, 599 dollarga qilib beraman. 640-650 dollarlik telefonda. S21 Fan Edition Galaxy fanatlari uchun chiqqan. Dual SIM kartali 4,5 amperli batareya. Bunaqa kichkina smartfonlar 4000 bo'ladi eng balandi. Bu 4,5 amper. Snapdragon 888 narxini sizlarga 252 dollarga qilib beraman. Chegirma narxda. Xo'p. iPhone 12 mini dunyoning eng yengil, eng kichik 5G smartfoni. Yangide A+ holatda 128 dollik, 240, 245 sotlar bilasizlar. Men sizlarga 215 ga taklif etaman. Super skidka narxlarda. Oppo A96 ideal nisastanada mana 122 dollarga. Oppo A54 yangi nisastanada 80 dollarga. Note 15T 6 ga 128 dollik, 103 dollarga. Perfecto SIM kartasi ham qo'ydi. Poco X3 NFC Game Edition smartfon 110 dollarga. Redmi Note 13 Pro 8256lik yangi de full box holatda 219 dollarga. Xo'p, A32 dual SIM kartali yangi de holatda 108 dollarga. A52 8 ga 128 dollarlik va 6 ga 128 dollarlik, 6 ga 128 dollarlik yangi de holatda 128 dollarga. Bu esa A holatda 128 dollarga. Chiholda bu xolos. A24 140 dollarga, 6 ga 128 dollarlik. Huawei ideal holatda 49 dollarga. Z Flip 4 smartfoni qora rangda A+ variantini 300 dollarga qilib beraman. O'zingiz bilasizlar, eng kam 305 sotiladi. 300 dollarga A+ qora rangini. 148 dollardan yangi salafan holatda A+ Note 20, Note 9 modellarimiz. O'z davrida 1000 dollardan qimmat bo'lgan modellar sizlar uchun chegirma narxlarda. Samsung M23 128 dollarga M33 M23 narxida M33 juda ham kuchli 6 operativga 128 xotira, sochli katta ekranga ega 4 kamera bilan jihozlangan premium dizayndagi smartfon. S15G de legenda S15G de yangilarini sizlarga A+ variantlarini 205 dan taqdim etaman. S15G Koreyani o'zida ham qolmadi. Bunaqa yangilarini topish juda ham qiyin bo'lib qoldi, lekin bizda 175 dollargacha A-lari bor. Sostanasiga qarab baholanadi. 256lik, 88%li iPhone 13. Qaranglar, 480 ga olsalar ham arzon olgan bo'lasizlar, lekin men sizlarga 435 dollarga taklif etaman. Yangi de qora rangda A+ bironta nuqtasi yo'q. Honor X9B yangi deyarli laminatsiyasidan ko'rib turib qo'l izi ham tushmagan telefonda o'zi 320 dollar olgan yaxshimi yoki 225 dollarga yangi desin olgan yaxshimi? Albatta shunaqasini olganlar yaxshi, o'zlariga foyda bo'ladi. Vivo modellarimizni 98 dollarga shunaqangi 128 dollarlik dual SIM kartali oltin kuzni eslatuvchi ajoyib juda ham chiroyli Vivo Y35 modelimiz va Vivo Y28 8 ga 128 dollarlik modelimiz esa 115 dollarga qilib beraman. Dunyodagi eng yengil, eng kichik 5G smartfon 13 mini de 128/84% yangi desin 325 dollarga islomiy rangdagisini taklif etaman. Juda ham chiroyli baloti rangda. iPhone 12, xudo xolasa narxini 295 dollarga 64/85%li, iPhone 11 Pro 64/77%li 250 dollarga, hurmatli obunachilar. iPhone 11 narxida 11 Pro olyapsizlar. iPhone 8 narxida iPhone SE 2020 110 dollarga ideal sostanada. iPhone 11 128 GB esa 249 dollarga, 248 dollarga, hurmatli obunachilar.
iPhone 11 Pro amerikanski 93 foizli ideal holatda 290 dollarga. Redmi Note 10 ideal nisaslanada 65 dollarga. S9 Plus bu smartfon deyarli ishlamagan smartfon, yangi smartfon 135 dollarga. Saqlab qo'yilgan antikvar telefon. Note 9 mana qanday salafan holatdagilari bor. S10'larımız bu. S10'larda yani yenge A plus kolatdakilerin 170 tane kadar ama S22 Ultra smartfonda 512 talisinin 480 dolar, 455 dolar da A plus 256 liler, A minuslar 425, 415 tane çıkardı. Smartfonla yenge de boladı. Bronta noktası yok. Hakiki sıfatına kadarlı uçlar olsun. Bitti cahoda noktası bulmaydı. Buna kadar telefonda olgan odam, min kımmat 550 olsun arzon olgan boladı. Çünkü sıfatlı narsa pulga 100% to'yit qiladi. Arzon narsani, petnos bo'lgan narsani arzon yo'lgandan ko'ra shunaqangi sifatli narsa olgandan albatta maqsadga muvofiq bo'ladi. Bu tarafda esa mana ko'rishlaringiz mumkin, iPhone'larga keldik. iPhone XR'lar 85% li yangi de holatdagilar 189 dollardan ajoyib oq rangda mana. Xo'p, iPhone 11 Pro Max 256 89 91 amerikanski 264 dollardan. Xohlagan ranglaringizda iPhone 11 Pro ladi, xohlasalaringiz green rangda mana. Batareykalari 82, 91, 91, ideal holatda 88, hattoki 100 lilar ham bor mana. Yangidek, hozirgina amerikansiga kirib keldi. Ha, uzr, mashina 364 dollardan qilib beramiz. Yaxshilan Akbarxon xushyorlar aytib o'tdilar. Haligi narxlar adashgan bo'lsa, men bo'lsa so'rayman. Smartfonlar 11 Pro lar katta assortimentda bor. Xudo xohlasa bemalol zakaz bera olasizlar. XS Max'ni qaranglar, 64, 91, 100, 96 shunaqangi 3 xil rangda yangidek A+ amerikanski regiondagi XS Max'larni 259 dollardan taklif etaman. XS Max olmoqchi bo'lganlarga kuchli taklif. Endi mana iPhone 11 lar bir qator ko'rsatamiz. Qorasini 91, 94, 92, 95, 92 shunaqangi batareykali yangi bronta nuqtasi yo'q iPhone 11 larni 250 dollardan taklif etaman. İnşallah buna kanakla sizler için. Kün doğumunda bizge yangi tavarlar kirib keladi. Ve kün doğumunda biz dükkanımızda gibi yangi tavarlar kursatıp beramiz. İnşallah sizlere kanaka smartfonla kirib olsa Telegram kanalına da birinci filialda bundan da köp tavarlar da storieske joylagan biz Telegram kanalımızda Instagram kanalımızda abone olsalarız. Kün doğumunda 100'den ortu çekilmelerde güvah bolasılar. Ve xorlagan smartfonların zakas veriş imkanatıya ege bolasılar. Bizi güzel size devam etiyle. Körp durgarlayında vitrinamızda 700'den ortu telefon modeller sizlere müntazir. Kirliler kutu qolamiz, e'tiborlaringiz uchun rahmat, salomat bo'linglar.